Assalomu alaykum, YouTube kanalimizning a'zolari, xudo xolisi, ikkinchi qism Toretto mashinamizga boyiga aytib o'tganimda etap-metap ketyapti. Hozir motor qo'yish jarayonidamiz. Bugungi operatorimiz Ibrohim bo'ladi. Ibrohim bilan birgalikda video kontent qilamiz. Xo'p, mashina qaysi joyiga keldi? Qisqacha Ibrohim qizuvmisangiz? Okay, qizuvbotdi. Hozir birinchi o'chatdan biratan ishlayaptilar. Nimadirlar qilib. Mashinasi qizuvbotdi. Mana shunday narsa bo'yicha ma'lumot bering. Motor. Hozir motorni joylashtirish, podushkalarni qotirish, joyini o'zgartirib, o'zini motorini olib tashadi u. Mana qisqacha o'zini motorini ko'rsatamiz. Okay, motor ham orqada turibdi. Mana motor korobkasi mana shu turibdi, tseli. Buni yo sotib yuboramiz, yo ani o'zimiz suyunik qilib olib qo'yamiz. Xo'p. Qo'yilayotgan motor haqida qisqacha ma'lumot beraman senga. Hop, bu Lexus 3UZ degan motor. 300 ot kuchi bo'ladi. Zadni privit bo'ladi, ya'ni hozir korobkasi bilan birga qo'yilayapti. Avtomat korobka bo'ladi. Hop, motor obyomi 4.3. 4.3 obyom bo'ladi. Bu degani hozir orqa taraf kabrioletu buni. Bu degani drift qilayotgan paytda chaqpalak bo'lib ketadi degani. Gap yo'q. Hop, kelgan bunga faqat o'sha bilasanmi nima moy quyish kerakligini. Moymi? Ha, yo'q, likimoli yo'q, migven. Ha, o'sha ikkita moydan bittasini quyish kerak. Hop, hozircha motorimiz qo'yildi. Hop, ikkinchi etap zadni most bo'ladi. Zadni mostni o'zinikini olib tashlaymiz. Yo, Mercedes, yo, BMWnikini qo'yamiz. Hozir BMWnikini qo'yish tavsiya berishyapti. Kichkinaroqni qo'ysa, orqa tarafi уже 120 skorosda aylanar ekan. Hozir kungacha necha bor rasul qildingiz aka mana shu mashinaga? Hop, hozircha ish haqidan tashqari, hop, mashinani 3.5 ming dollarga sotib oldik i motorni 3.5 ming dollarga sotib oldik. Motor korobka 7 ming dollar ketdi hozir. Motorni narxi mashinaning narxi bilan bir xil aka. Ha, shunaqa. Necha pul mo'jal qo'yasiz obshi ketishiga shu mashinaga? Obshi bir 30 minglar ketib qolsa kerak. Endi pneu va podeskalar ham qo'yiladi. Oh, hop, qara, keyingi etaplarni aytamiz. Hozir yana bunga o'zgartirish kiritmoqchimiz. Ko'rasizmi, mashinani ko'tarib qo'yganimiz ham xullas, bizni kuzovini shunda qoldirmoqchi edik. Lekin amerikanskiy mashinalarni kuzatdim. Eshigi katta bo'lar ekan. Eshigi bor. Uzun bo'ladi ana. Ha, bizani kichkina bo'lib qoldi eshigimiz. Xullas, mana shu eshigi yana mana shu mashinani o'rtasidan kesib tashlamoqchimiz. Mana mana shu eshigini o'rtasidan mana mana shundan ro'na mana shundan kesiladi mashina. I, короче, 30 sm-ga uzayadi mashina. Mana ertaga yamaga tushgan yana ana undoq qo'yib. Ya, ya, ustokela, kak положено, shotka qilinadi. Namanganda olib borib qildirib kelamiz. Mana mana buni haqiqatdan chopvosim mana tepasida. I, ikkinchi narsasi, sen aytganingda tomini pasaytiryapmiz. U ani yurish tezligiga ta'sir qiladi i video ham chiroyli bo'ladi. Kemadan sarasi tugab qolgan, ko'rasizmi? Bu narsa mana mana bunda ketadi keyin. Mana bunda ketadi. Ana plavni tushib ketadi. Plavni tushib ketadi. Konkretni ani amerikanskiy mastel karlidagi bo'ladi. Voy, gap. I keyingi etap uje. Demak, hozir biz motor korobkani qo'yib olamiz, zavod qilamiz, sen bilan bitta mashinani drift qilamiz. Voy, voy, voy. Hop, keyin uje Namanganga olib ketamiz mashinani. Mashinani bo'yini pasaytiramiz i uzaytiramiz. Namanganga anu bratanga emasmi? Ha, okay. Namanganni ko'rayotgan bo'lsangiz, xudo xolisa mashinani kutib oling. Beshtaga. Namanganga olib boradilar, anu taqa uzun qilib beradilar, to'g'rimi? Ha, bir oyda qilib beraman dedilar. Bu bu obshiy 1 yillik proyekt umumiy hisobda. Hop, undan kelgandan keyin xudo xolisa uje mashina pneuma podveska qo'yiladi. Ammo orqa taraf resorlari olib tashlanadi. Hop. Pneuma podveska, ya'ni oldi tarafi uje hadoy boshqa bo'ladi. Orqa zadni most, orqa amortizatorlar boshqa bo'ladi. Mashina ko'tarilib tushadigan bo'ladi. Gap yo'q, gap. Hop, undan keyin yana motorga qaytib keladi. Motorga qaytib keladi, hamma narsasini yechamiz. Motor, korobka, hamma narsasini yechamiz. Keyin kuzovga tiqamiz. Mashinaning rangini o'zgacha qilib bo'yaymiz. Polni anu qumda bilasan, qumda tozalaydi-yu. Ha, tegdi, anaqasigacha chiqarib tashlaydi. Lekin qanaqa rangi bo'lishi hali noma'lum, to'g'rimi? O'sha paytda kuzatib borsanglar maslahatlashamiz. Xullas, kuzatib boringlar, ani qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar, layklarni ayamanglar, xudo xolisa. I bunga obязательно bitta bak yasattiramiz, orqasiga o'zgacha bak yasattiramiz. Hop, hozircha mana motorni qo'yamiz, motor qo'yish jarayoni ko'pchiligi qiziq bo'yotdi. Perdelka bo'ladi, asosiy perdelka bo'ladigan joyi, podushkalarni qotadigan joylarni mushtiq qilib olish kerak bo'ladi. Tormizning tizimi alishadi, olib tashlayapmiz. Gidravlika Lasetti'niki qo'yilyapti, xudo xolisa.
Yani çiçe, yani çatışken bağıttı, Lasetti'yem var, Lexus'yem var, Mersan var, BMW'yem var. Ha, inşallah. Yani ne mi uzun ideyeler var, ne mi alakası yani yarışa? Hop, okey, bunun geçe, şu atakçı, oyla otken narsanı hamasını et buldunuz. Aldığını okey, şu Dodge'deki, takı pasifetkeli faralı kuyuluş geri, kızıl kılıç geri, okey, fakat hani Diablo böyledi, okey. Aa. İyi bitti takoy, hani Snoop Dogg'u diskesi boru. Ha. Amdaki maşineli. Ha. Uşandan koyuş geri, okey. Böyle maşinen ozu, şunu ozu ucu ders gilesedi, okey. Ha, da halısı bu proyektimiz kengil tayar böyledi. İnşallah, hani bay ettiğini, okey. Neme bu? Çünkü raskot kılıp dostan. Neme, okey, neme kayıp bunda. Neme kayıp dostan. Hani kıskaç etemem, hulaz ucu bu. Bu maşini bitkenden ki, ucu Esenge, xullas Miroy Urvinga chiqadigan mashina bo'ladi. Xullas Candy degan kraska bor. Tushunadigan odam biladi, Candy. Ya'ni oddiy kraskani 1 litri, misol $200 tursa, Candy kraskani 1 litri $500 turadi. Ana 5 sent aytganda Candy shopmi? Yo, Candy shop. Candy degan xullas neobichniy kraska bor. Shunaqa endi bo'yimizni maqsad dunyo miqyosiga chiqish. Ya'ni Liboy festivalga O'zbekiston nomidan boradi bu mashina i xudo xolasi o'zga uyaltirib qo'ymaydi va qaysidir urvinlarda drag poygalarida birinchi o'rinni oladi inshaalloh. Voy, gap yo. Qarachi, okalar xudo xolasi kuzatib turinglar. Bu endi videolari sekin boshlaymiz. Xudo xolasi yana videolar ko'p. Bunda hali ishlar ham ko'pdi. Nima deymiz? Kuzatishda davom etsanglar xudo xolasi yana yangi videolar chiqadi. Ha, sizlar ko'proq like bossanglar. Ko'proq repost qilsanglar, bu videoyimizni misol uchun ko'proq ko'rilsa, xudo xolasa ko'pchilik manfaatlanadi i bitgandan keyin o'sha aytganimdek, o'sha dunyo festivallariga chiqqanda sizlar bilan xudo xolasa bir xursandchilikda ko'rishamiz. Shunaqa gaplar o'kala. Sog' bo'lasiz.